Choylarni ichib bo'ldinglarmi, kelinjonlar? Katta kelin, siz endi bolalaringizga qarangda, hovlini supurib qo'ying aylanay. Siz kichik kelin, tansiq taom qilib tushlikka ikkili somsa ham qilib qo'ying, maylimi? Men sizga, sizlarga yordamlashib turaman. Xo'p. Voy, yangilik bormi deyman a? Bo'pti. Hamma ishlarni o'zingiz qiling. Men sizga yordamlashib turaman qo'limdan kelgancha, bo'ptimi? Bundan buyog'iga ovsiningizni asrashimiz kerak. Turing. Hay, kelinjon. A keling, men sizga qarashib yuboraman. A ovsiningizni asrashimiz kerak-da, aylanay. Keling. Oyijon, shu hovli tozalasam ko'nglim ayniyapti-da. Bu nima deganingiz? Tushunmayapsiz. Yangi mehmon keladi, yangilik bor. Voy virgilay, a nimaga kecha birato'la ovsiningiz bilan aytib qo'ya qolmadingiz? Necha oylik bo'ldi? Yo'q, uncha katta emas. Bir kunlik bo'ldi. Hazillashmayapsizmi? Hamma mayli. Eson omon qutulib oling. Keling oyijon, o'zim qarashaveraman. Ay, yo'q. Charchaganim yo'q. Eson omon qutulib olsanglar, shuni o'zi yetadi menga. Ha, demak, oz qoldi. Qo'linglarga topshiraman. Ay, Ay. Voy kelinjon. O'zingiz bosing. O'tiring, o'tiring. Bu moy dog'layapsizmi? Uncha hidi sassiq. Sizlarga ovqat qilyapman. Yemayman bunaqa yog'li ovqatingizni. Moni yeysanmi, moni? Mo nima u? Moni bilmaysanmi? Jullaring. Man moninglar. Did Bistroda 24 soatga 7 ishlaydi, xo'pmi? Menga muhimi sog'lom farzand tug'ib beringlar. Buni kaloriyasi kam, yog'i umuman yo'q. Xohlasanglar dastavka qildiringlar. Xohlasanglar 6 ta filiali bor. Xohlaganinglarga borib yeyinglar. Xo'pmi, kelinjon? Uncha mazza. Voy kelinlar, bo'ldi endi Xurram sultonlik davringlar o'tdi. Chiq, ishlarni qil. Oyijon, menda yangilik bor. Mendayam. Menda ham bor. E, nima ekan sizda? Kim aytdi qirib ishga kirgan tug'maydi deb? Voy biling, kech qolmish-ku.